Асмондун апасына чалды, албады. Асмондун апасы, айт, айт. Асмон, апа, мен сизди жакшы көрөм де. Айта албайт. Алло. Зубайыр, мен Луис. Мен Зубайыр. Түз карама. Мен сизди жакшы Апа, мен сизди жакшы көрөм. Айтканыңызды кыламын. Balatasi bor ekan, endi oppoq ko'rtasi bor ekan. Bo'pti. Түз карма, түзүрүп өттүң. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Карама. Айта бер, айт. Абүң, айта бер, аби де. Айт, айт, аби. Жиндисиң. Айт. Мен сизди жакшы көрөм. Аби, аби, мен сизди жакшы көрөм дебейсиңби? Айт, аби, мен сизди жакшы көрөм дебейсиңби? Айт. Бул. Айт. Бол, айт. Айт. Биз күтүп атабыз, видео тартып атат. Бол, балам, бол. Мен сизди жакшы Men ham yaxshi ko'raman, o'g'lim. Men sizni yaxshi ko'raman. Жакшы, айт. Угулбады го, жакшы айт. Бол. Мен сиз айтканыңызды кылам де да. Дада. Башта айт. Жакшы айт. Дада. Dada, men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Men Robiyaman. O'chirib qo'y. Ruxshonani opasi kelyapti. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Sizni Sizni aytganingizni qilaman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Эми өзбек сөзүн Айжан, мен дебейсиңби? Ayajon, men sizni yaxshi ko'raman. Мен Мадина. Менмин дебейсиң. Menman. Bo'pti. Ha. Katta, men sizni yaxshi ko'raman. Kelinam, men sizni yaxshi ko'raman. Айтканыңарды. Aytganinglarni qilaman. Katta, men sizni yaxshi ko'raman. Oyijon, men sizni yaxshi ko'raman. Aytganing. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Endi aytganingizni qilaman. Bo'pti. Oyijon, dadajon, men sizni yaxshi ko'raman. Buvamga bering-da. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Жакшы айт. Өзбекчесин ham айтып бер. Buva, men sizni yaxshi ko'raman. Buva, men sizni yaxshi ko'raman. Aya, men sizni yaxshi ko'raman. Жакшы сүйлө. Фатима, менмин дебейсиңби? Алло. Фатима сизди жакшы көрөт экен. Жакшы көрөм деп алып ыйлап атат. Майли. Aya, men sizni yaxshi ko'raman. Tabi. Men sizni yaxshi ko'raman. Mayli. Mayli de. Buva, men sizni yaxshi ko'raman. Allo, dada. Men Xurshidam. Men qizisman. Xurshidam desang. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi. Ha. Kuni yoshlar. Bo'pti, mayli deb bo'pti. Apa, men sizni yaxshi ko'raman. Doim aytganingizni qilaman.